Ey Xudoyim, ey jonga tegib ketdi. Mana shu odam har kuni ichgani ichgan. Ey tavba qildim, men bunday odam ko'rmaganman. O'rtoqlari ham bir alkash. Alkash. Vo, boshim yorilib ketay deyapti-ku. Battar bu alkash. Ey, ana Nodirchi Nodir. Ha. Kecha pivo bilan aralashtirib yuboribdi. Yomon bo'layotgandir u. Ey, gapirma. Mana qara, Ha. biron nima yeylik? Puling bormi? Ey, qarzim bor, kreditim bor, pulim yo'q lekin. Menda ham yo'q. Sponsorga telefon qilamiz, sponsorga. Qa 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 qa. Nodir. Jonga tegib ketdi buni ichishlari ham. Alo. Telefon qilgin Nodirga, boramiz piva barga. Kecha o'lguday ichgan boyitdod, cho'milib olsin atirga. Mast ayladik, sarbast ayladik, mening plastigimdan shotni to'ladik. Mast bo'lmada, badnafs bo'lmada, pulni to'lash payti o'zing kayfga solmada. Ha. Seni doim puling yo'q, u ham mayli beting yo'q. Bu nima yurish voy dod, shimingda ham zamok yo'q. Past bo'lmada, pastkash bo'lmada, birovlarning hisobidan kayf qilmada. Kayf qilmada, kayf kayf qilmada, oqibatin o'ylasang kayf qilmada. Aha. Boshqacha mana qiladi. Olaymanmi buningizni? Ey, man sen Uylanadigan qizim ko'p. Turing, nima mayli qochib. Nima? Mana bu uylanadigan qizim. Bir indamadim, ikki indamadim. Ey. Endi indayman, tushundingmi? Voy xudoyim, o'ldirib qo'ydingizmi? Nozi, Qayoqqa Nozi. ketyapsiz? Shahzod aka, to'xtang. o'ylamagandim Nozi. To'xtang, Nozi to'yimiz nima gaplashamiz, bo'ladi? telefon qil, keyin gaplashamiz. Ko'zingizni oching. Bilsangizchi, 10 marta qildi alkash o'rtoqlaringiz. Boring ana, bugun ham kayf sapo, bugun ham kayf sapo. Boravering. Olsangizchi, boring ana. Bo'ldi. Boshqa ichmayman hozir.